Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Xabaringiz bor, UzArxiv agentligining 2021-yil 27-dekabrdagi 367-son buyrug'i bilan O'zbekiston Respublikasi UzArxiv agentligi uning hududiy boshqarmalari va tizimidagi tashkilotlarda korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha siyosati va boshqa bir qator shunga doir hujjatlar tasdiqlangan. UzArxiv agentligining korrupsiyaga qarshi kurashish siyosatida nazarda tutilgan tadbirlarni to'liq amalga oshirish orqali davlat arxivlari tizimini korrupsiyasiz sohaga aylantirish kabi yuksak natijalarga erishish kutilmoqda. Muhimi, chora-tadbirlardan kelib chiqqan korrupsiyaviy holatlarga chora ko'rish emas, balki korrupsiyaviy holatlarning kelib chiqmasligini ta'minlashga yo'naltirilgan. Ammo biz qanday dastur yoki chora-tadbir qo'llamaylik? Xodimlarning faolligi kuzatilmas ekan, poraxo'rlik, tamagirlik kabi holatlardan tiyilmas ekan va bu kabi holatlar to'g'risida bizni ogohlantirmas ekan, illatdan butunlay qutulishning imkoniyati yo'q. Mo'may pul evaziga qaysidir muammoni noqonuniy ravishda hal qilib beraman degan aldovlar bilan xalqni ishonchiga kirib borayotganlarning qilmishlarini kunda kunora ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boryapmiz. Ammo unday shaxslarga arxivchilar safida o'rin yo'q. Shu sababli mazkur salbiy holatlar kuzatilganda xodimlar o'zlariga qulay usulda bizga murojaat qilishlarini so'raymiz. Aytgancha, korrupsiyaviy holatlarni fosh etgan shaxslar sir tutilishi kafolatlanadi. Korrupsiyaga odatlangan qo'llarga qo'lingizni tutmang. Farzandingizga toza kelajak yarating. O'zingizda ushbu illat bilan kurashishga kuch topmasangiz, bizga murojaat qilishni unutmang.